Rivoyat aytay bugun roviylar bayotidan, o'tgan Hazrati Muso payg'ambar hayotidan. Azal bor bir haqiqat, ey birodar, ey dindosh, yo'qdir asli mehribon qo'shningdayin qarindosh. Savol beribdi Muso, Allohga boqib bir kun, aytgin ey Haq taolo, u dunyoda qo'shnim kim? Ko'k cheti bir chaqnadi, titrab ketdi nidodan, javob bo'lib Musoga vahiy keldi Xudodan. Qo'shning oqil bir odam, emas kofir yo kazzob, falon yurtda yashovchi falon ismli qassob. Haqning javobini tinglab oshdi Muso hayrati, qiziqish o'sdi chunon misoli tog' haybati. Savollar o'rtab nogoh qalbga berardi azob, qayda ekan o'shal yurt, kim ekan o'shal qassob? U haq, u rostgo'y shaksiz, har kalomi muanbar, falon nomli yurt tomon otlanibdi payg'ambar. Yo'l yurdi, ortda qoldi necha elning mozori, gavjum edi chunonam o'shal yurtning bozori. Bozorning bir chetida turar turfa go'sht koni, Haq taolo aytgani o'shal qassob do'koni. Ko'p kuzatdi payg'ambar, sinch devor teshigidan, odam arimas edi qo'shxona eshigidan. Do'konichira hammaga na so'zi lutfin ayar, yelkasi keng yag'rindor qassob yigit jilmayar. To qosh qoraygunicha ketolmadi payg'ambar, ming bir savol tagiga yetolmadi payg'ambar. Nega? Nechun? Ne sabab? Xayollarin jamladi, Haq menga shu qassobni qo'shni qilib tanladi. Bor molini pullagach, do'konin berkitdi u, bir bo'lak go'sht, bir juft non olib uyiga ketdi u. Qaytolmasdi Muso ham qo'shnisining yurtidan, boraverib izma-iz ketdi qassob ortidan. Pasqamgina bir kulba, yarmi singan darchasi, bunda yashar qassobning yuragining parchasi. Uy oynasi ortidan Muso chizar ming xayol, uy to'rida yotardi mushtaygina bir ayol. O'sha ayol qassobning nomusi ori edi, mushfiqi mehriboni onai zori edi. Birpas o'tirdi yigit, volidasini yonida, mehri jo'shib tanidan muhabbati jonida. Cho'miltirib pokladi, qo'llarida suv quyib, o'pdi yuzu ko'zidan bor mehrin dilga tuyib. Sochlarini taradi, toza ko'ylak kiydirdi, so'ng qo'llari bilan u ovqatini yedirdi. Suhbat qurdi ikkovlon, shodon kulib mehrdan, tashqarida payg'ambar lol edi bu sehrdan. So'ng qo'lin ochdi ona, duo qildi bolasin, iltijo bilan Haqqa sochdi yurak nolasin. Tingla meni ey Alloh, eshit ohu nolamni, karaming keng rad etma, jannatiy qil bolamni. U ham bir bandang seni, menga farzand, senga qul, jannatlarda o'g'limni payg'ambarga qo'shni qil. Derazadan ohista jilmaydi Muso nogoh. O'zingsan panogohim, sendan boshqa yo'q iloh. Menga bo'lgan mehringni ikki dunyo g'amlabsan, shu xokisor odamni qo'shni qilib tanlabsan. Ko'ngli to'lib payg'ambar qaytdi o'z yurti tomon, bildi ona duosi ijobatdir har zamon.